Ulug' Tengri taolo tobaran assalomu alaykum aziz va qadrli televizion ko'ruvchilar. Xabarlar dasturimizga xush kelibsiz. Bugun dushanba 1399-yil Jadda oyining 22-si. Bu soat xabarlar tafsiloti bilan men Muhammad Sharif Razoqiyor Bek TV yoyillarida. Jovuzjon avlatida koronavirus kasalligi nuzuli sayr etmoqda. Olmazog'liq mas'ullarining Bek TV ga aytishicha, ushbu kasallikni boshlang'ich paytidan beri hozirga qadar 649 shubhali mavridlar muayyana bo'lgan. Jumladan 237 mavrid musbat qayd etilgan. Foriyob viloyatida Taliban guruhi tomonidan havon va turli qurol o'qlari otilishi bois 12 nafar jon bergan. Polis so'zlovchisi Karim Yurishga ko'ra, Taliban guruhi ushbu viloyatning Davlatobod tumanini bozordan motor orqali o'tayotgan chog'i oddiy aholini o'qqa olgan. Natijada esa mantiqa aholaridan biri va bir amniyati o'z jonini qo'ldan berib va boshqa 6 shaxs yaralangan. Ayni damda ushbu viloyatning Shirindagob tumanida tolibar tomonidan otilgan o'qlar oqibatida 2 go'dak dohil 3 nafar jon bergan. Taliban guruhi bu xabar to'g'risida nazar bermagan. Mamlakatning 4 viloyatida bajarilgan amaliyotlarda 5 nafar qochoqchi ushlangan. Ichki ishlar vazirligini aytishicha, Kobul, Taxor, Ningarhor va Helmand viloyatlarida anjom topgan amaliyotlarda 5 nafar qochoqchi ushlangan. Manbaga ko'ra, ushlangan shaxslar oldidan bir miqdor muxaddira modda ham polis qo'liga tushgan. Uruzgon viloyatida afg'on harbiylari va Taliban guruhining to'qnashuvi davomida 19 talib halok bo'lib jarohatlangan. Milliy mudofaa vazirligiga ko'ra, tolibar ushbu viloyatning Gizob tumanida amniyatiy kuchlarga qarshi hujum etgan. Shu bois tomonlar orasida bo'lgan otishma jarayonida 11 tolib o'ldirilib va boshqa 8 tolib ham jarohat ko'targan. Toliblar bu haqda fikr bildirmagan. Hozir esa tashqi xabarlar. Qator bilarmonlarga ko'ra, Amerika davlati Yaman husilarini terrorchilik nihodida ro'yxatga kirgizishni xolaydi. Reuters xabar tarqatmaligini yozishicha, bu qaror insoniy bo'ronga qarshi kurashish uchun og'ir qiyinchilik yaratishi mumkin. Ammo Trampga yaqin bir maqom bashar do'stlik yordamlarini davom topishi uchun fursat yaratiladi degan. Amerika parlamentining boshlig'i Nancy Pelosi Jamhur rais o'rinbosari Mayk Pens asosiy qonun yuzasidan Donald Trampni ishdan chetlanishiga odim ko'tarmaganda majlisdagi demokratchilar Jamhur raisni iste'zo qiladi degan. Pelosi majlis demokratchilariga yuborgan nomasida Pensni asosiy qonunga amal qildirilishini istagan. Xonim Pelosi 24 soat davomida Jamhur rais o'rinbosarini qarorini kutamiz, aks holda o'zimiz ishga kirishamiz deydi. Va Bahraynning havoi bo'lim mas'ullari arab mamlakatlari orasida kelishgan qaror asosida bu mamlakatning havo yo'llari Qatar uchoqlari yuziga ochilishini aytgan. Saudiya Arabiston daxil 4 arab mamlakatlari 2014-yildan beri Qatarga qarshi diplomatik, tijoriy va musofirati ta'rim qo'ygan. Nihoyatda esa tomonlar orasida Riyozda bo'lib o'tgan yig'inda Doha mazkur cheklovlarni ko'tarilishidan xabar bergan. Aziz va hurmatli televizion ko'ruvchilar, bizning xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. Yana uchrashguncha, xayr, omon qoling.